Siz aka-uka Playtime kanalidasiz. Bugun bizlar sizlar bilan Robloxdagi bo'lgan o'yinni o'ynaymiz. Ya'ni bir o'yinning ismi Mörtvый Рельсы. Bo'lmasa boshladik. Hammaga salom do'stlar. Mana akam. Do'stlar, endi men har doim Roblox o'ynasa videoni men olaman. Chunki akam kompyuteri bor. Bo'lmasa o'yinni boshlaymiz. Hay, mana shu zavod qiling, amalsiz. Ikki kishilik. Minor class. Ha, minor class bu. Applikatsiya olganman mana yoqdagi. Ha, bu chedagi 0 turibdi-ku, ha, pulga. O'shanaqa bor edi puli. O'zi Roblox hozir eng mashhur o'yin. Da. Tushsalar kerak. Ha, buni inglizchasi bo'lsa Dead Rails bo'ladi. Voy, Ha. Dead perfect English. Bu o'yinni o'ynamaganlar bu o'yindagi maqsad Bu 80 kilometr bilan Meksikaga borish kerak. Poyezd bilan poyezd ustiga топливо si. Топливо olish kerak. Топливо degani bu benzinda. Man narsamni olmadim. Man ololmayapman. Narsa olaversan, bitta man o'zim. Предмет класса. Man Olmay. Топливо ana ololmaymiz. Nima olmaymiz. Top уголь olmaymiz, уголь. Уголь degani nima edi aka? O'zbekchasi nima edi? Kumushmi? Ko'mir. Ko'mir, ha. Короче, man nima olay? Man bint olay. Ikkita bint olib. Do'stlar, ikkita bint sotamizda bitta bint olamizmi o'rniga? Ma'lumroq gapiring. Shunaqa zo'r bo'ladi. Ha, mayli. Mulla ketdi. Da. Mayli, Kompyuterdan mazza bo'lsa kerak o'ynash, aka. Bir kun yotamizmi, ketamizmi? Ey, ana oldingizmi? Haydor, ha. Bo'ldi. Ha. Уголь ni qo'ying, уголь. Ko'mirni qo'ying, ko'mir. Gazeta. Qo'yilgan ko'mir, sen haydor qara. To'xta. Oh my God. Buni bunaqa o'xshatgan o'yinlardan juda ko'p, do'stlar. Lekin originali. Ha, Мёртвые реки bor, Мёртвые дороги bor, Мёртвый океан bor, juda ko'p bor do'stlar bundan. Мёртвый samolyotmi? Yo'q, unaqa. Мёртвый небо degani ham shu samolyot bilan uchishing kerak bo'ladi. Shunaqa qo'shilsa ham kerak hali. Hayda. Pulim o'tib olganman, ana bir tena pulim yo'q. Ana nimam yo'q. Pistoletim. Bo'lmay bo'lsa ham. O'ylay, to'xtatma. To'xtatma. Poda poda ko'rsa. Video chiqmagan ham bir oy bo'ladi do'stlar. Отпуска oldik. Отпуска. O'xti. To'xta. Ya, Roda zo'riki bu originali. Men лошадь larni ham o'ldirib keting-da. Bittasini o'ldiring, хотя бы. Ya, единорог. Yo'q. Yonmoy, bular ham отпуска ga chiqqanmi deyman, a? Ha, oilaviy. Qaranglar, kelsam boraman o'limga. Mana aka, kerka mana. Doimo kechqurun yura oladi ham. Amda kirib olaman, amda shiq kirib olaman. Bosh kiyim bor. Yo'q. Yo'q. Kirib oldim man. Men qolib ketdim. Valla. Tushib ketdim. Men haydaman. Hayda. O'yla yo'q. Do'stlar, men albatta qabul qilaman. Ronaldo su 27 akam akkaunti. Manki aka uka Playtime. To'xta, уголь, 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 уголь. Уголь на руда. Hali город chiqa, город ga to'xtaylik. Men город ga to'xtamaymiz. Keyingi город ga to'xtaymiz. Men pistolet olaman, keyin to'xtaymiz. Men bir haydayveraman. Siz Uxti. Что уголь? Лови камень. To'xta. Mana aka, haydab ketgandim. To'xta. Ha, shunchalik Bo'ldi. qiyinmi? Qiyin o'gildi. Kam qolganmiz. Bu video 2 soat, 3 soatlik bo'lsa kerak. Hayda. Da. Bu juda ko'p vaqt o'tishga o'sha bo'ladi. 80 kilometr yurish kerak. O'zi biza 80 kilometr yuruvdik, o'ynaganmiz biza ham. Ko'prik tushirish kerak 80 kilometr borib, ya yotib o'tadi. O'lib qoluvdik o'sha yoqqa. Cerebral to'xta. O'lib qoluvdik do'stlar. Kaboylar bo'ladi, zombilar bo'ladi, kachoklar bo'ladi. Kachok deyilmaydi, oborotnik deyiladi. Kachok deymiz biza. Hamma. Ayla qilibdi o'y bor ekan. Gunsmith. Qani qandan ko'rdingiz? Man burgutni ko'zi bor ekan. Kompyuterdan katta ekran ko'rinadi. Hayda. O'tirib olgan joyidan Hayda. mana. Uх ты. Poyezdni eng uchiga o'tirib olgan do'stlar. Ana zo'r ekan. To'xta. To'xta, o'zim oblotasi qilib kelaman. Ey, menga pistolet kerak, men boraman. To'xta. Sal bizni o'zim olib beraman. Bermaysiz. Ey, Men lopatam bor. bor. Siznikidan ham zo'r lopatam. O, Ma trup. Ya o'q bor ekan o'zim. O'ga. E, Ya mana o'qim ham bor ekan. Mana. bular sotaman. Bitta Mauser bor ekan avval. Men bularni sotaman do'stlar. Sotoyadim. Ketdi, ketdi, ketdi. Kechqurun bo'ldi. Mayov desa, Обычная луна yaxshi. Agar кровавая луна bo'lsa, vampirlar keladi, qip-qizil луна bo'ladi. Oyda. Hayda, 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 hayda. To'xtamayman. Bo'ldi, tushib ketsa to'xtama. Ha, birorta qimmatli narsa yoradi kelib qolsa, to'xtaysan. Rude to'xtamayman. Uy bor ekan. Ha, ko'koyga o'xshabdi. Ko'koy. Самый. Ах ты, качок qilib olyapti aqalda, оборотник. Yetolmaydi lekin. Ya, город ga keldi. Ko'rinyapti menga. To'xtaylik. Eyra, burchacha. Menimcha qorong'i qoldi. Ha, mayli. Burchacha город bor. Do'stlar, ko'rayotgandirsizlar. Mana точка cha bor. Ya, золото qolib ketdi. Mana mana город ga ham kelib oldi. To'xtaylik. Turib olaymi? To'xtaygan bo'lsa. Город katta, большой город. Ya to'xta, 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 to'xta. To'xta. Ana mana qanaqa rudan. Ha, hayda, hayda, hayda. Hayda o'zi ana. Ana bu, mana Тихий город deyiladi, u ham. Unday o'zi unday deyilmaydi. U bizning ba'zi yoqqa pulemyotlar bor, 100 o'qli, hech kim tengini olmay u yoqqa kelsaman. Ha, pulemyotlar yoki. Ko'rayotgan hech kim o'ldira olmaydi uni. Yo, yo, kaboylar bor ekan. To'xta, qo'y, iltimos, iltimos, menga ber. Voy, iltimos, to'xta, bas. Opa. Bizning лошадь imiz bor endi. Ha, лошадь olsa. Bala. Kaboylar yotibdi do'stlar. Yo'q, bilan. Yonmay. Bu yoqqa лошадь ni juda ko'p ekan. Sotamizmi? Sotib olgan лошадь lar. Bo'lmasa o'ldiramiz. Yo'q, ol. Nechta лошадь bor? Orqaga ikkita. Mana, qarang, qarang, qarang. Bo'lmasa bizda лошадь lar armiyasi bor. Birontasini ham anonsi yo'q, isqirtlar. Единорог mi? Единорог ka minmagan. Kuchuklar. Gadoyda ular. Единорог do'stlar agar Единорог. Единорог yakka shox bo'ladi. Yakka shox nima deyiladi o'zbekcha? Bunday Ha, bittakkina shoxchasi bo'ladi. Tepa shoxchasi bo'ladi-ku, unda. O'sha 250 ga sotsa bo'ladi. 250 dollar turadi. Trilida o'lili bo'lsa, lekin uni tutishni o'zi bo'lmaydi. O'ldirib sotsanglar do'stlar. Ana bu banditlar yoqqa sotiladi. Bugun yotamiz. Mayli. Лошадь bechorlar nima qilib qo'ydingiz bu yoqqa? Bu yoqqa tursinmi? Yo, sola o'tmoqchi bo'lsanglar. A, bularni boshqa joy sottiradi. Sovg'a ham yaxshi, lekin bironta boshqalar bilan o'ynamanglar bu o'yinni. Bironta Ha, chindan. chiqib qolgan bironta shunday o'yinsang ham bo'ladi, lekin Kelishib o'ynash kerak-da, do'stlar. Sizlar oltin bo'ladi, oltinni olib qo'yib startlarni San ham olsa. olib qo'ysanki. Sizdimi? Ha. A, ma qaysidir o'tircha to'q. Man зато sizga beraman ama. Ha, bermagin ham qani. Zombi bo'lyapti ikkita. Ya, gazeta topdim. Man eng zo'r ana. Man pulim siznikidan ko'p. Ha, bu san ham ana Vintovkam. Pulemyot olaman. Vintovka bor masalan. One shot qilasan hamma. Bo'ldi, narsamiz tugadi. Boshchalar bir o'l beringlar menga. Nimaga? Judala ko'pga bo'ladi. Ikkita qolsa ham bo'ladi. Yo, beshta bilan tasavvur qilyapsizmi? Bular ham otpuska Man kelgan. senga ana beraman o'zim. Pulemyot. Bering. Gacha. Man qara shaxta do'stlar, lampasi ham bor. Tepasi ham. Pulemyotingni o'qi yo'qkin. Hozir o'qib beraman. Man ol. Ana o'qi. Man bitta vintovka olaman. Vintovka? Bo'lmasa pulemyot sotib ol. Necha pulga sotiladi pulemyotni? Yoki menga ber, ishlatmasang. Ma qizg'onning ha. Ma ol ko'tingga tiq. Hazalayman, kerak emas. Ha, vintovkam bor, mauzeram bor. Yo, uchuq. O'qi qani buni? O'qi bor-chi. Yo'q. O'qi bor edi. Yo'q-da. O'qi bilan berdim. Перезагрузка qiling. Ha, hamma beramiz. O'qi unday berilmay kerak. Qanday berildi? Shunday bo'lsa, aslida bir Bitta mauzerga ana olaman. Shu mauzer sotilmaydi, ha? Levar berishku. Levar. Mauzerni sotib yuboray. Me, Kerak. zo'r pistolet emas-ku. Mauzer zo'r. Do'stlar, mana yoqqa chiqib oldim hozir. Bugun yotib qolamiz, soqqan qilamiz. Ha, грозовой. Грозовой. O'xshayapti ekan, yomg'ir yog'ar. Yomg'ir yog'sa, hech qanaqa zombi bombi hech nima bo'lmaydi. Yo'q, bitta chaqmoq chaqmoq ana bo'lsa o'lmaydi. Bitta ana bitta bug bor-ku, uchib ketadi, shunaqa qilib ko'ray. Qilinch bittasi o'ldirish kerak. Ha, man. Mana men o'ldiraman, o'zi o'ldirmang. Qani? Bo'ldi, joyi jannatdan bo'ldi. Manga olib kel, manga olib kel, manga olib kel. Manaki bechora omad kelmadi. Do'stlar, man uncha qilmayman. Ha, bittasi minib olsa, minib olashdi. Hozir agar o'xshasa, uxte. Oldinga qo'yiladi uni. Uni ushlab ketasiz uni. Nima? Tepaga qarab keting. Menimcha uni professional qiladi. Ya, aka nima qilyapsiz? Nima qiliq bu? Ha, o'xshaman. Hayroqqa. Menga o'xshamaydi-da, men uncha qilmayman. Hayroqqa o'y bor ekan. Ruda ham bormi deyman. Mana borib kelaman. Qani qani? Mana. O'y bor ekan. Ha, как раз топливо. Ruda ham bor ekan, ruda ham olib kelaman. Какой дерьмовый. Mana sotib bo'ladimi? Ha, sotib bo'ladimi ot? Sotib olmay otlarni. Faqat ana Единорогni. Zombilar kelyapti. Ya, hech kim yo'q-ku. Qo'rqib qochib yuraman. Tezroq qaytaylik hozir. Keyin shag'al. Ha, kech bo'l. Hozir o'zim onamni o'ldirib qo'yaman. So'ng kechalar tayyorlaymiz. San o'la qol. Bechora. Joy jannatdan bo'lsin. Ket. Uchib ket. Poyezdni sal baqroq haydaydi aka. Hayda, hayda. Zombilar ekan, boz toplivay solsa benzin. Zombilar yo'q bular agar bilmaganlar uchun. Oy, zombilar yig'sa toplivay ekanmizlar bugun. Zombilar sotib olsa edi. Qachon kesadi? Katta luna bo'lsa zombilar bo'ladi-da, hozir kichkina. Yo'q, ular kichkina bo'ldi zombilar. Ular katta bo'lsa kachoklar keladi. Ha, almashtirib oldim. Katta bo'lsa kachoklar keladi, kichkina bo'lsa zombilar do'stlar. Kachoklar ana Kachoklar kuchli odamlar. Kuchli odam emas ular. Volk, da u bo'ri. Kuchli bo'rilar. Men ot qo'rqityaptiman zombi deb. O'ylayman. Qayerga o'lyapti ular? Men topliva tiqaman. Bo'ldi. Bechora loshitlar omad kelmadi. O'lgan loshitlar. Öyle yotibdi. Ya sherif uyi kachok tug'ilganmisan? Ya uni qarang. Galing tug'ilgan joyida qarang-da. Qanday olasan obuna? Loshdan yoqqa. Yaxshi. Hozir olamiz-da. Bo'la ketdik, bo'la. Men bitta zombi olay. Tezroq, video cho'zilib ketadi bo'lmasa. Одинок зомби. Я взяю. Tezroq. Opa! Zombi. Ortga to'xtaymiz shuni. Men pistoletim yo'q. Boki? Nima? Mauzering boki? Vintovkang ham boki? Bilaman. Vintovkang o'qi qanchada? 20, 30. Bitta olib beraymi? Bitta olib beraymi? Bo'ldi, polniy bak. To'xtamaymiz. Yo'q, anonga to'xtaymiz. Ko'rdik. Tezroq yur. Ya, loshit qolib ketdi. Bo'ldi, yetadi. Oling, men ketmayman bas. Loshit. Bo'l, hayda. Ruda sindirdingizmi? Yo'q. Kerak, oddiy, serverni. Necha pul turadi? 16, 15 dollar. Hayda. Ha, qo'shiq chalindi, kaboylar kelyaptimi? Yo'q, kaboylar boshqacha qo'shiq bu. Uxti, doktor. Yo'q, General Store ekan, to'xta. Ey, qilibdi, qarab ket, ana o'q bor ekan, oq kuchuk. O'sha ana olmasmiki? Bilmayman. Ananga kirsaydi. Yo, laboratoriya. To'xta, kirmasan hali. Pista Pistolet olamizmi aka? Ha? Ha. Yo, olmaymiz pistoletni. Miyacha sotamizmi? Niyacham sotaman. Ay, man narsalarni ol desam. Ma, ol. Man qara shuncha. Oho. Hech kim bermaydi o'yladim bunaqa narsa. Как раз полный бак. Laboratoriya go. Единорог topasa o'ldiradi. Tezroq bor. Miyacha ham qimmat turadi. 250 turadi. Mana bular qilaveringsiz. Давай san shu yoqqa taylab ketdi, bo'ldi, haydaver. Tezroq hammasini tiq. Bo'ldi, hayda, o'zi kechqurun bo'lib qolsa, ertaga umuman tirik qolishdi o'zi. Iloji yo'q. Tez kirib kelamiz laboratoriyaga. Soatga qara. Bo'ldi. 4. Tezlash, tezlash. Men bormayman. Borma. Shuni kerakli narsalar, shuni olib chiqaman, bo'ldi, ketamiz. Единорог yo'q ekanmi Iroqqa? 4ga ham to'xtatmaymiz. Yo, to'xtatmaymizmi? Qaraymiz. Aka, boyagi лошадь terishga o'sha bosib ketamiz. Единорог ekan. Mana qalbimni yaraladi. Desam. Как раз ketdi топлива. Musor narsalar olmaydi, zoltalar oladi. Shunaqa narsalar olaman. Menga kerakli bo'lgan. Miyacha topdingizmi? Ha. Uncha zolta ham yo'q ekan bu yoqda. Hamma server ikkita. Kachok qilish kerak edi kachokni. Undan keyin shunaqa ko'p zombilar keladi. Men o'shanda qilsa ko'p zombilar keladi. Ana zombi, aqlli zombilar keladi. Miyasi. Men o'sha o'tirib oladilar yana. Yo'q, xavfli. Hayda. Go'rtga. Go'rtga to'xtaymizmi? Doktor do'y bor ekan. To'xtang. Ya zolotaya statuya bor ekan. Qani? Soat 9 bo'ldi. Aka ekan. O'zi bitta zolotaya uxlatib berib. Bandaj ham oling. Bandaj ko'p ekan. Molotov. Minni yad yo'q ekan. Mayli. Haydor, bitta to'xta. To'xtamayman, gorodga. To'xtamaymiz, gorodga hozir. Narsalarimiz bo'lsa ham baribir o'qlarimiz bo'lsa ham to'xtamaymiz. Hayda, bo'l. Tixigacha. Ha, qarang orqa. Kuchli demak. Ha, zombi ekan, o ekan. Bo'lma, qo'rqmasang bo'ladi. Mana bu zolota bor ekan. Gol. To'playman oxirigacha. Yetmasa gorodga to'xtayman. Ubilli ro'dala chiqmasa to'xta. Ikkinchi zolota. Ikkinchi железный bu, серебро. Gorodga keldi. Kichkina ekan. To'xtaymi? To'xtaymi? Hayda. Narsalar ko'p qo'shishgan. Ha, bosib ketdi. Qana bo'lar. O'g'il bo'lar. Hayda. To'xtaylik, выживать qilaylik. Hayda. Bittasi o'q, hospitalimiz. Bittalarimiz ketdi. Ya, kovboy robot ekanlikqa. Hayda. Men o'lib ketaman, chiqib turaman. To'xtasam bosib ketamiz. Ha, keldik. Город. Bu ikkinchi город, do'stlar. Har 10 kilometrga yosh chiqadi. Bilmaganlar uchun. Necha minutli video bu? Yarim soat. Anaqa doktor sizlar chips pipslar olib yeb o'tiringlar. Juda qiziqarli video bo'ladi. Qani? Qani menga bitta miyachadan beringchi. Ha. Ustoz mana shu do'stlar mana shu yoqqa o'tirib olinglar boya akam. Mana shu yoqqa. Qani bering, to'xtang, miyacha menga bering. Kam pulni menga bering. Mol, yo, mana aka miya sotdi bu. Menga bering ana shuni. Ana shuni menga bering. Ya. Ma bu ham menga. Bo'l. Bo'lishib oldik. Teng bo'lishdi-ya. Ha? Pulni do'stlar. 422 dollar, 422. Men bechora qaranglar. Rahmlar kelar. Yelka-pelkalar olaman. Mana yoqqa sotayotgan narsalar bor edi. Bortga to'xtagan nima bo'ladi hozir? Umuman. O'lmay tirik qolsa haqiqat o'ldi. Avval gazetalar. Loshlar yo'q edi. Tepaga qo'yib qo'y. Yoki yo'q bor, o'lganlarni. Ancha yotibdi paket qilib. Uх deb yo'g'on. Do'stlar, ana shu shunday qilib qo'ysa, ana uxlatmaydi otishsa. Bir kun yotamiz. Yotsa, o'zi cho'zilib ketibdi juda. Ha, mana ham sotilayotgan narsalarim bor endi. Серебряный stakan sotaman. Mina. Удалить. Mina sotib $5. $5. Ana uni shunday zo'r qilib taylamizmi? $12 tur ekan. Ha, poyezdni. Aka, shab yo'qmi shab? Na, mina. Nima? Asham o'ynamay. Mina nima kerak? Portlatma mani. Mina nima kerak hozir? Portlatishim kerak mina. Molotov bor-ku, qanida aka qo'ying. Ha? Molotov bor-ku, qo'ying. Nima, men portlatmoqchimisan? Yo'q. Просто. Tak zerikdi. Ketdinglar, doktor bor ekan dedingiz-ku boya uloqqa. Qayoqqa? Ana kelgan joyimizga. Kim ekan? Endi avtobusga ivariga doktor suvga tayyorlaymiz, ketamiz. Bular qanday o'tadi yerdan turib? Do'stlar, qaranglar. Bular qanday o'tadi? Uyda devori bo'lsa. Mana poyezdda Kuchukskiy deyman. Do'stlar. Do'stlar, men doktor kelsam. Doktor kelsam, masla bor ekan hozir oldin. Masla shunday zo'rda, jonlar shunday qilib beradi. Akam eshitmagan bo'lsa, akamga bermaymiz. Qani bandaj. Ha, o'zi eshitmay yo'q ekan. Yo'q ekanmi? Bitta masla bor ekan. Masla bor ekan, olib qo'ydim. Qo'llar deymi o'zini, ana. Ha, yana borib kelaylik. Nimada qoldi? Mana inventarni to'lganini ana qilibsan sen. Nima? Nima ana qilaman, qolmabdi. Ha, Nima anavi qilaman? Ha, yana borib kelasan, internet o'yna shuncha ko'p narsa borki, qimmat bor. Man borib kelganim yo'q, yo'q ekan qaradim. Hech nima yo'q ekanmi? Yo'q. Hech nima. Ha, zombilar bor ekan, man taylab ketaman. Zombilar taylab ketdi. Ha. Zombilar kelolmaydi. Ham zombilar kelsa ham mana bu. Hozir sotamiz bir narsalarni. Bor ekan, mana boraman. Пошел отсюда, yo'qol endi. Защита пули olib kelyapsan. Aka, kelma orqamdan. Qimmat narsami? Man pulingga qarab o'tiribman. Manga ko'rib turadi hamma pullarni. Yo, кровавая луна. Yo, обычная, обычная. Lekin anavi Qani, qani. Katta luna. Kallasini sotib yubordim. Kachok nima? Zo'r kallam bor edi. Kimdir telefon qilyapti. Do'stlar, uzr, kimdir telefon qilib qo'ydi. Alo. Nima bo'lyapti? Bo'l. Mana kachok. Do'stlar, mana kachok deyiladi. Kachok oldik. Do'stlar, uzr, kimdir telefon qilib qoldi. Kachoklar olaman do'stlar. Yo'q, bir ikkitasi bor edi. O'zi ikkita oldim. Dugona bo'ldi. Chindan ekan ikkita oldim men o'zi. Do'stlar, ishonmasa akam aytib qo'yinglar, kommentariy yozinglar. Humoyun aldamaydi. Ikkita oldi deydilar. O, yonimga tug'ilib bittasi. Jonimni ham ketqizdi iflos. Bandaj, bandaj. Chota mani maslam nimadir bo'ldi-da. Masla oluvdim, yo'q masla. Ishlataverdimmi? Sumkamga so'ng. Ya, kachok to'qilibdi, yoningizga oling. Bo'ldi, ertalab. Hozir soqqalar qilaman. Soqqani uramiz, soqqaga. Aka, biz nechi pul? Yo'q-ma-yo'q, 100 ta pul kamayan. Men pulimni topib kelay. Qanaqa pulimni? Avla o'ldiraman. Boshqa. Gansmesga yana bor ekan. Kachok. Mana buni kachok deyiladi. Ko'zini olinglar do'stlar. Ketdi. Bo'ldi, bizani poyezd. Udar bo'ldi. Ketdi, men pullarni olib ketaveraman. Ko'tarib kelolmayman kachokni. Ketdi jonim. Soqqani uramiz. Men pulim bor, nimadir olay. Soqqani uramiz soqqaga. 202. To'xta. Bularni o'ldiribsan. Ya, bularni nima o'ldiribsan? Yo'q, jon kam ekan. Jon kam ekan. Biza yonmay nima qilib beramiz? Biza qanday? Hadi. Yo, bittasi tushib ketibdi. Yaxshi qilmagansiz siz. Anaki. Hozir ana maslov deyman men. Ha, bitta oldim. Bo'ldi. Juda ko'p pulim ketdi aka. Hamma o'ziniki olsin. Bo'ldi, men ikkita oldim. Men bitta oldim. Men bitta oldim. Men yana oldim. Men ikkita oldim, demak, ikkitasi meniki, ikkitasi sizniki. Ketdi endi. Ugl bormi? Ugl kam ekan. Ugl yo'q. Ma zombilar tiqamiz. Hayda. Men averdan chiqib o'tiraman. Hayda. Bitta pulemyot ham olish kerak edi. Aka, pulemyot olaylik, siz o'qini olasiz. Nima kerak pulemyot? Loshlar o'ldiring kerak emas bo'lsa. Bitta loshlar olaylik. Loshlarni tezroq yuramiz. Losh bilan men loshni haydashni bilmayman. Bo'lsa bitta manga egan. O'g'il kirib bo'lmaydi. Bas bitta loshni o'ldiramiz. Aka, sen tirik qolasan. Ha, tirilincha u topliva ko'ra. Hayda. Ya, tushib ketdi bitta защита. To'xta! To'xta! Защита от пули olib kelaman men, qarang. Tushib ketibdi. Bilaman, tushib ketish. Menga ber, mana shu qilib qo'y. Aka, kachanmisiz siz anaga? Ha, loshding. Tushib ketdi. Losh o'sib qo'ygan. Hayda. To'xta, aka. Hayda. Hech qayerga to'xtamaymiz. Ya, bitta gordga to'xtaymiz. Birinchi mauzer bilan tutamiz biza. Ugl nerda? To'xtadim. Qaysi tarafga? U taraf. Ya, nimadir bo'lib ketdi. Soqqani uramiz, soqqaga. Sterling chiqsa. Menga berasiz. Hamma narsa. Gold Sterlingga obligatsiya chiqadi do'stlar. Pulcha boyagida ko'rsatganim. Har bir uyga. Aka, kechqurun bo'ldi, vujvat qilaylik shu yoqda. Hech nima yo'q-ku. Yo'q, gorod kelib qoladi-da. Goroddan sal o'tib to'xtaysan. Hayda. Mana shu yoqqa to'xta. Yo'q, hayda. Hayda. Ana qilaman. Ot. Yo'q, bankir kelyapti. Katta, bankir shaq o'ldiramiz. Bankirni kod bo'ladi. Да. Yo, o'lib qoldimmi? Mana bo'lib qoldi. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like bosing, подписка Zo'r bosing. bo'ladi video. Ha, do'stlar, sog' bo'ling.